kimin kalbida Peygamberimiz aleyhi salatu vesselam'ga bo'lgan muhabbat hamma narsadan ziyoda bo'lsa nima bo'ladi? Hayron bo'lish mumkin ko'pchilik tushunmaganlar. Mohiyatiga yetmaganlar bu qanaqa endi bu muhabbat? Ota-onadan ham ko'ra, shirindan shakar farzanddan ham ko'ra, barcha insonlardan ham ko'ra muhabbat. Qanday bu muhabbat? Ha, ota-onaga bo'lgan muhabbat nima bo'ladi unda? Farzandlarga bo'lgan muhabbat nima bo'ladi? Vatanga bo'lgan muhabbat nima bo'ladi? Hamma o'sha muhabbat Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga qilingan muhabbat orqasidan kelib chiqadi azizlar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamga muhabbat qo'ygan kishi u zotni aytganini qiladigan bo'lishi kerak-da muhabbatni isboti uchun. Demak, u zotga muhabbat qilgan albatta ota-onani rozi qiladi. Chunki Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ota-onani rizo qilishlikka ko'p targ'ib qildilar. Allohning rizoligi, ota-onaning rizoligi deb o'rgatdilar. Demek tabii ki Allah'a, Resulü'ye muhabbet kılgen kimse elbette ata anasıya onun arkasında muhabbet kılgen. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ını sevip durgen kişi, kendi kılıp başka yeni bir Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ını sevip durgen kişiye azar veriş mi? Kendi kılıp. Eğer ki Çin kalbimizden seva alsak birbirimizi hem seva digen bulamız. Çünkü sizi aldığınızda durgen birodaringiz sizdan ko'ra payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni ko'proq sevuvchi bo'lishi mumkin-da. Mana shunday bo'lish kerak. Agar qanchalik darajada biz ko'proq payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni mendan ko'ra sevuvchi deb bir-birimizga qarab muomala qilsak va shu darajada tursa qanday qilib bir-birini xafa qilishib, haqqiga tajovuz qilishi mumkin? Qanday qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sevgan odam o'g'irlik qilishi mumkin? Qanday qilib bevafolik qilish mumkin? Qanday qilib zino, qanday jinoyat qilish mumkin? Qo'yingki azizlar, mana shu muhabbat qolgan hamma yomon narsadan qaytaradi. Qachoniki shu darajada seva olsa. Ko'zingizni yumingda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'z oldingizga keltiring bir ishni qilishdan oldin. Shu ishni qilsam, agar hozir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuni ko'rsalar rozi bo'ladilarmi yoki norozi bo'ladilarmi? Xursand bo'ladilarmi, ranjiydilarmi? Mana shunga javob topgandan keyin o'sha ishni qilishga o'tsak, biz o'sha muhabbatimiz belgisi bo'lamiz. Men bir kuni ko'yni yaqin bo'lgan kimsalarga kichikroq davrada o'tirib shu savolni berib ko'rdim. Agar hozir Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hayot bo'lib oldingizga chiqib, siz bilan shunday ko'rishaman deb qolsalar, o'zingizni uzot bilan ko'rishib gaplashishlikka loyiq deb bilasizmi degan edim. Hammamiz o'tirib o'sha joyda shu savolni aytib o'zimiz yig'ladik. Loyiq deb topa olmay qoldik. Uyalamiz azizlar. Tasavvur qiling, hozir chiqib qolsalar, yoningizga kelsalar, uyingizga kelsalar, bu xom xayol bo'lmaydi, lekin tasavvuran qiling, shunday kelib qolsa, ko'risha olib gaplasha olasizmi? Biz uchun kechalari yig'lagan u dunyoda ham ummatim deb yig'lagan zotga yarasha ummatman men sizni oldingizda turishlikka haqliman deb ayta olamizmi? Agar shunday deya olmayotgan bo'lsak, hali ustimizda ko'p ishlashimiz kerak azizlar. Demak, biz yana qalbimizni musaffo qilishga harakat qilmoqimiz kerak.